Bu gilamimiz Samarqand sag gilami bo'ladi. Lavren artikulli chiroyli gilam. Размер i 4 ta 5lik. Yurishi turishi gilamimiz 2 million so'm. Молочный цвет da, keyin yashili bor, бордовый цвет i bor. Gilamimiz qalin, sachoqli. Sifati ham yaxshi. Qalinligini ko'rishingiz mumkin. Ham chiroyli bo'lib chiqqan. Gullari, naqshlari sachoqli bo'ladi. Yevro variant. Bu gilamimiz 2 million so'm bo'ladi. Hozirgi paytda 1 million 600 ming so'm. Ava kim o'sha telefon qilib заказ olsa, доставка xizmatlari bor, kelib ko'rsa, Xiva Jalata gilamlarida bu gilamimizdan cheklanmagan miqdorda bor. Kvadrat metri 80 ming so'mdan tushadi. Halam 4-6liki, halam 3,5-5liki, любой размер i bor. Yashili, молочный si и бордовый цвет da. Bu gilamimizni kamida 10 yil, 15 yil to'shab bilasiz, sifatli gilam. Заказ beringlar, telefon qilinglar, kelib ko'ringlar. Hozir gilamlarimiz arzon narxlarda sotib turibmiz, kelaverasizlar. Yana ham sizlarga gilamlarni ko'rsatishdan davom etamiz.